Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan bag'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga birinchi bor kelib turgan bo'lsangiz, qo'ng'iroqcha, like tugmalarini, obuna bo'lish tugmalarini bosib qo'ysangiz, bir-biridan chiroyli liboslarni kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi videomizda biz sizlarga yoz mavsumiga mos bo'lgan, yozda maza qilib kiyadigan, ustingizda bor yo'g'i bilinmaydigan chiroyli dvoykalarni taqdim etyapmiz. Ushbu dvoykalarimiz shtapel matosidan, HB matodan tikilgan Indoneziya shtapel dvoykalari. Bularning hammasi sotuvda bor. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun описаниеda Telegram silkamni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasining boshida ham Telegram silkamni joylab boryapman. Ushbu silka orqali kirib, liboslarni razmeri va narxlari bilan ko'rishingiz, tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram, Telegram sahifalarimizni ham nomini yozib qoldirib boryapman. Ushbu sahifalarimizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi Instagram, Telegram sahifalarimizga ham razmer va narxlari bilan joylab boramiz. Bemalol xohlagan sahifangiz orqali kuzatib borishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, magaziningizni reklama qildirish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. Har nafasda yangi hayot, qalbinga aqin sen bilan birga, malinida har kuni yangi qadam. Aytding bu sening vaqting, malini bilan yashna yona. Malini orzu va moda, dar bir qadamda baxt zinda. O'zbekiston bo'ylab yo'lladi, malini sening orzu yo'ling. Malini qalbingdan malaydi. Malini E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.